بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته o'tgan ko'rsatuvlarimizda islomning madori bo'lgan hadislardan so'z yuritgan edik. Bugungi kungi ko'rsatuvimizning mavzusi ham shu hadislardan biridir. Bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni Oltin silsila loyihasini hadis ilmi bo'yicha mutaxassislardan, muharrirlardan biri Nodirbek Nosir domla tashrif buyurganlar. Domla, xush kelibsiz. Odatimizga ko'ra hozir hadisni arabiy matnini o'qib eshitiramiz, undan keyin ma'nosini aytamiz, keyin hadisning sharhiga o'tamiz. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni rawahu at-Tirmiziy va Ibn Majah. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam o'zi uchun behuda narsalarni tark qilishi kishining islomini husnidandir dedilar. Termiziy va Ibn Majah rivoyat qilishgan. Avvalo bu hadisning roviylari hammamiz uchun taniqli bo'lgan mashhur sahoba Abu Hurayra radhiyallohu anhu haqlarida so'z yuritsak. Bu hadis nafaqat Abu Hurayra radhiyallohu anhudan, balki muhaddis ulamolarimizni ta'kidlashlariga ko'ra 9 ga yaqin sahobiydan rivoyat qilingan. Shulardan biri va mashhuri Abu Hurayra radhiyallohu anhu hisoblanadilar. Ushbu hadis jumladan Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan, Zayd ibn Sobitdan va bir qator boshqa sahobalardan ham rivoyat qilingan. Endi Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlarini tarjimai hollari, ismlariga to'xtaladigan bo'lsak, Abu Hurayra bu kishining kunyalari. Tarjima qilsak, mushukchaning otasi degan ma'noni anglatadi. Kishining ismlari borasida tarixchi ulamolarimiz ko'p ixtilof qilishgan, ya'ni turli xil gaplarni aytishgan. Va bu gaplar, bu fikrlarning orasidagi eng mashhurrog'i bu kishining ismlari Abdurrahmon bo'lgani, ya'ni Abdurrahmon ibn Sohir ekani. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Yamandagi Daws degan qabiladanlar. U kishi 28 yoshlarida Madinaga musulmon bo'lish uchun hijrat qiladilar. Hijrat 7-yilida Madinaga musulmon bo'lib keladilar. U payt Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xaybarga chiqqan bo'ladilar. Ortlaridan Xaybargacha chiqib, shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga doim ham suhbat bo'ladilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu sahobalarning orasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahobiy hisoblanadilar. U kishini hadislarini adadi Baqiy ibn Makhladning musnadlarida kelishicha 5374 ta hadisni tashkil qiladi. Bu juda ulkan raqam. Sahobalardan birontasi bu qadar ko'p hadis rivoyat qilmagan. U kishidan keyingi o'rinda turadigan sahobalar ham taxminan 2000 dan ziyodroq hadis rivoyat qilishgan. Ya'ni Rasulullohdan ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalarni birinchisi hisoblanadilar, ya'ni eng ko'p hadis rivoyat qilgan raviy. Endi ismlari haqida to'xtalib o'tdik, kunyalari Abu Hurayra dedik. Qanday qilib Abu Hurayra mushukchaning otasi deb nomlangan bu kishi deyilsa, ana shu savolni o'zlaridan so'rashganida aytgan ekanlarki, men qavmimni qo'yini boqib yurardim. Odatda bir kichkina mushukcham bo'lar edi. Haligi mushukchani o'ynatardim. Keyin haligi daraxtga qo'yib, mana qo'limga olib o'ynatardim. Ana shu nuqtai nazardan mani mushukchani otasi deb atashgan deydilar. Bilamiz, arablarda shunaqa odat bor, kishini bir narsaga e'tiborli bo'lsa, bir narsa bilan ko'proq shug'ullansa, kunyasini odatda shunga ko'ra ham berilishi mumkin. O'zi odatda kunya Abu fulon, Ummu fulon deb aytiladigan bosh farzandini nomi bilan yoki bosh farzandini nomi bilan kishini tanishtirish uchun aytiladi. Demak, o'zi aslida kunya bor, ism bor, nisbat bor. Kishining kunyasi Abu Hurayra, ismlari Abdurrahmon, otalarining ismi yuqorida aytgan fikrimizga ko'ra Sohir, nisbatlari esa Dausiy, Yamaniy, ya'ni Yamandagi Daws qabilasidanlar. Abu Hurayra juda ko'p hadis rivoyat qilardi. Nega endi bunaqa boshqa sahobalarga o'xshab kamroq rivoyat qilmadi? Muhojir ansoriylar qilmagan. Muhojirlarga, ansorlarga o'xshab kam hadis rivoyat qilmadi deysa, Abu Hurayra roziyallohu anhuni o'zlari aytganlar. Men bir luqma taomgagina qornim to'yar, shu bilan men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga yuraverardim.
odatda boshqa birodarlarim eshitmaydigan narsalarni eshitar, ular ko'rmaydigan narsalarni ko'rardim deb aytganlar. Domla, bu Abu Hurayra radhiyallohu anhu bilamiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga doim mulozim bo'lgan, ya'ni u kishi bilan birga bo'lgan bir guruh odamlar ashobi suffa, ya'ni suffa egalaridan birlari hisoblanadilar. Ya'ni u kishilar hammalari, hattoki Abu Hurayra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlik paytlarida oila ham qurmaganlar. Xuddi shunaqa. O'zlarini to'laqonlik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sodir bo'ladigan gap, so'zlar, hukmlarni o'rganishga baxshida qilgan odamlardan, ilmga, ya'ni ilm olishga baxshida qilgan odamlardan birliklari hammamizga ma'lum, lekin o'sha ashobi suffani ichida ham eng ko'p hadis rivoyat qilgan albatta kishi hisoblanadilar. U kishi haqida, u kishining fazli haqida ko'p rivoyatlar kelgan. Xususan hadis, ya'ni ilm olish borasidagi o'rinlari haqida o'zlari rivoyat qiladilar. Siz eslab o'tganingizdek, odamlarning ichida Abu Hurayra hadis rivoyat qilishni ko'paytirib yubordi. Ansorlar muhojirlarga, muhojirlardan farqli o'laroq juda ko'p hadis rivoyat qiladi degan gaplar bo'lganda, shu narsani izoh sifatida aytadilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan hadislarni yodlab ola olmas edi. Deylar, shu rivoyatda bir kuni ridoyini, ya'ni to'ningni yozdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u kishi yozdilar. Payg'ambarimiz aytgan hadislarni jamladilar, ya'ni ridoga jamlab ko'ksilariga bosganlar haqida rivoyat bor. Shundan keyin u kishidan eshitgan hadislari eslaridan chiqmaydigan bo'lgan ekan. Bu rasulullohning mo'jizalari ham, mo'jizalar, ha. Ya'ni sahobalarni ichida bu narsaga musharraf bo'lgan odamlardan biri Abu Hurayra hisoblanadilar. Yana bir rivoyatda sahobalardan ikkilari masjidda duo qilib turishganda, ya'ni Abu Hurayra ham bo'lganlar, uch kishi duo qilib turishganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam chiqib, duolaringizda davom etaveringlar degan ma'noda gap aytadilar. U ikkilari duo qilishadi. Duolarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amin deb turadilar. Keyin Abu Hurayra duo qiladilar, shu ikkita sherigim qilgan duolarning hammasini so'rayman, undan keyin esdan chiqmaydigan ilm so'rayman deganlarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam amin deydilar. Haligi ikkita sheriklari bu narsani eshitib, haligi martabaga erishish uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bizni haqimizga ham unutilmaydigan ilm borasida bir duo qilsangiz deganlarda, bu Ausli g'ulomcha, ya'ni Abu Hurayrani ko'zda turib, sizlardan oldin bu narsani so'radi deganlar, ya'ni o'sha kishi uchun fazil bo'lib qolgan. O'shgan bir rivoyatda shu o'zim bilsam ham oyatni ma'nosini, tafsirini so'rardim. Shoyatki shu odam meni uyiga taklif qilsa, biror narsa bersa deb turar ekanlar. Undan tashqari mana Abu Hurayra juda ko'p fazillarni egasi, xususan xurmolarni olib kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shu xurmolarga bir duo qilib baraka bo'lsin deb duo qilib bering deganlarda duo qilib bergan ekanlar. Uni olib non xaltangga solib olgan degan ekanlar. Xurmoni olib non xaltaga solib 30 yil davomida shu xaltadan qo'llarini solsa xurmo chiqaverar ekan. Ya'ni 30 yil davomida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avvalan mo'jizalari, barakalari bilan shu xaltadan xurmo yegan ekanlar. Keyin adashmasam Usmon radhiyallohu anhu ning zamonida shu narsa to'xtab qolgan ekan. U kishini o'zlari aytganlar, nasha'tu yatiman va hajartu miskinan deb. Ya'ni men yetim holda ulg'aydim va miskin holda hijrat qildim deganlar. U kishini hayot yo'llariga nazar soladigan bo'lsak, haqiqatda yetim holda ulg'ayganlar, o'sganlar, hijrat qilganlarda ham miskin bo'lganlar. Rasulullohning davrlarida ham ana shu miskinlikda yurib, oz narsaga qanoat qilib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vahiylarini, u kishiga kelgan vahiyni, u kishini ko'rsatmalarini, hadislarini, qavullari, fe'llari barchasini keyingi ummatga yetkazish bilan mashg'ul bo'lganlar. Albatta, bu ma'lumotlar qisqa muxtasar qilib berilgan ma'lumotlar, u kishining fazillari ham albatta hamma sahobalarimiz kabi juda ulug'. U haqida juda ko'p gapirsak bo'ladi. Endi hadisni sharhiga o'tishdan oldin bu hadisning fazli haqida ulamolarimiz aytgan ba'zi bir so'zlarni eslab o'tsak, xususan Amr ibn Saloh o'z zamonasida Molikiy mazhabini imomlardan bo'lgan Abu Muhammad ibn Abu Zayddan quyidagilarni rivoyat qilgan ekanlar, ya'niki axloq borasidagi hadislar 4 hadisdan olinadi deb eslab o'tib, shu bugungi biz o'rganayotgan, ya'niki o'zi uchun behuda bo'lgan narsani tashlashlik kishining islomini husnidandir degan hadisni zikr qilib o'tgan ekanlar. Ya'ni bu o'sha axloq borasida
bu hadis asosligiga dalolat qiladigan ulamolarimizning so'zlari ekan. Siz ham ba'zi bir ulamolarning fikrlaridan o'rtoqlashsangiz. Ushbu hadisni Imom Abu Dovud rahimahulloh rubu'i islom deganlar, ya'ni islomni 4dan 1 deganlar. Qolgan haligi 4dan 3 qaysi deyilsa, birinchisi innamal a'malu binniyat deb boshlanadigan hadis, ya'ni amallar niyatlarga ko'radir deb boshlanadigan hadis. Keyingisi mana shu hadisimiz min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, behuda ishlarni tark etish kishini islomini go'zalligidandir degan hadis. Keyingisi esa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kishi o'zi uchun yaxshi ko'rgan, o'zi uchun ravo ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rmaguncha iymoni komil bo'lmaydi degan ma'nodagi hadis. Undan keyingisi al halalu bayyinun wal haromu bayyinun, ya'ni halol ochiq oydindir, harom ochiq oydindir degan hadis. Mana shular islomni madori deb aytganlar Abu Davud rahimahulloh. Ba'zi ulamolarimiz ushbu hadisni sulusul islam, ya'ni islomni 3dan 1 bu deb ham aytishgan. Ibn Hajar Haytami rahimahulloh Abu Davudni mana shu fikrlarini, ya'ni islomni 4dan 1 degan fikrlarini naql qilib, bal huwa nisful islam, bal huwa al-islamu kulluhu deganlar. Ya'ni ha shunday, lekin bu islomni yarmi, hatto islomni barchasi ham mana shuni ostiga jam bo'ladi deb aytganlar. Bu fikrlar ulamolarimizni bu hadis borasida aytgan fikrlari, ushbu hadisi haqiqatan naqadar ulug' hadis ekani, islomni ko'p ahkomlarini o'zini ostiga jamlaganiga dalolat qiladi. Xususan islom madori bo'lgan hadislar haqida, har bir hadis haqida shunday fikrni aytishgan ulamolarimiz, ya'ni u 4dan 1 deyilgan fikr, yarmi, 3dan 1, balki islomni hammasi degan fikr islom madori bo'lgan hadislar haqida, har biri haqida ham ulamolarimiz tomonidan aytilgan ekan. Endi bevosita hadisdagi ba'zi bir so'zlarni sharhiga, keyin umumiy hadisni sharhini aytsak, mana hadisda islomining husnidan deyilyapti. Shu yerdagi islom so'ziga bir sharh berib ketsak, ushbu hadis hammamizga ma'lum va mashhur Imom Navoiy rahimahullohni 40 Navoiyya degan kitoblariga ham kiritilgan, ya'ni Imom Navoiy jamlagan 40 hadis to'plamiga ham kiritilgan ushbu hadis. Bu hadisni yuqorida matnni o'qiganingizda aytib o'tdingiz, Imom Termiziy, Ibn Moja va bir qator boshqa muhaddis ulamolarimiz o'zlarining hadis to'plamlarida rivoyat qilishgan. Muhaddis ulamolarimizni ushbu hadis borasidagi aytgan fikrlarining xulosasi shuki, bu hadis hasan hadislar jumlasidan hisoblanadi. Endi hadisni ba'zi kalimalariga to'xtaladigan bo'lsak, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi dedilar. Ya'ni o'zi uchun behuda, befoyda bo'lgan narsalarni tark etish kishining islomining go'zalligidandir deb aytdilar. Behuda, befoyda bo'lgan narsalar nima deyilsa, bevosita uni dunyosi, dini, oxirati uchun foyda bermaydigan, dunyosi, dini uchun bir manfaat keltirmaydigan amallar hisoblanadi. U xoh so'z bo'lsin, xoh xat-harakat bo'lsin, xoh boshqa bo'lsin, uni ostiga barchasi kirib ketadi. Hadisdagi yana ma la ya'ni iborasi ham o'zbek tilida hozir uni o'zi uchun behuda bo'lgan deb tarjima qildik, lekin uni ham qamrovi juda ham keng. Ya'ni musulmon odam uchun e'tiborga sazovor bo'lmagan narsalar hammasi shuni ostiga kirib ketadi. Bu gap so'z bo'ladimi, amal bo'ladimi? Shu borada hadisdan olinadigan foydalar haqida, hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak bo'lgan ta'limotlar haqida ham to'xtalib o'tsak, ushbu hadisdan ulamolarimiz juda ham ko'p foydalarni chiqarib olishgan, juda ko'p foydalar olinadi deb ta'kidlashgan. Endi undan olinadigan ba'zi foydalar haqida qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda hadisni matni bevosita ochiq-oydin dalolat qilgani, kishi behuda narsalar bilan shug'ullanmasligini lozim ekani. Ya'ni kishi doim o'zi uchun, o'zini dunyosi, oxirati, dini uchun manfaatli bo'lgan narsalar bilan shug'ullanishga intilishi, shunga haris bo'lishi lozim. Undan keyingi foyda, hadisdan bevosita olinadigan foyda, tilni tiyish. Chunki odatda tilni tiyilmasligi, behuda gaplarni gapirish kishini dinini go'zalligiga putur yetkazuvchi ishlardan hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir hadisda man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut deganlar. Ya'ni kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, yaxshi so'z so'zlasin yoki sukut saqlasin deganlar.
Demak, kishi og'zidan chiqadigan har bir so'zni, har bir gapni shu darajada nazorat qilishi kerakki, bu aytilayotgan so'z Allohni rozi qiladimi yo yo'qmi? Shariatni mezoniga to'g'ri keladimi yo yo'qmi? Uni dunyosi va oxirati uchun manfaat keltiradimi yo yo'qmi? Shuni nazorat qilishi, undan so'ng so'zlashi lozim. Agar u uni dini yoki dunyosi uchun manfaat keltirmaydigan so'z bo'lsa, behuda gap bo'lsa, albatta uni tark etgan afzal. Chunki Rasululloh ulyasmut dedilar. Yaxshi so'zni so'zlamaydigan bo'lsa, sukut saqlasin dedilar. Chunki sukut saqlashi u uchun yomon gapni, behuda gapni aytishdan ko'ra foydaliroq hisoblanadi. Alloh taolo ham Qur'oni Karimda va qulu lin-nasi husna degan, ha? Odamlarga yaxshi so'z so'zlang degan. Yana bir hadisda shu tilga bog'liq bo'lgan amallar, ya'ni odamni gapiradigan gaplari juda muhimligi haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga tanbih qilib, ya'ni odam musulmonlarni e'tiborini jalb qilib aytgan hadislarida Hazrati Anas radhiyallohu anhu bir kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir ulovda, ya'ni Payg'ambarimiz orqalariga ergashib ketib turganlarida ba'zi bir savollarni berganlar. Shu savollarni ichida ya'ni hadisi oxirida shularni hammasini jamlovchi narsani senga, ya'ni hammasidan ustun narsani aytaymi deganlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Albatta yo Rasululloh deganlarida kuffa an zalika deb tillarini ushab, ya'ni mana shuni tegin degan ma'nodagi bir so'z aytganlar. Shunda Anas radhiyallohu anhu taajjublanib, Rasululloh biz aytgan gaplarimiz uchun ham muohaza qilinamizmi? Jazolanamizmi? Jazolanamizmi deganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sakilatka ummuka, ya'ni onang sen azeni tutkur degan ma'noda. Azeni tutkur degan ma'nodagi bir arablarga xos gapni aytib, orqasidan insonni bolasi eng ko'p muohaza qilinadigan, jahannamni tubiga yustuban tushishiga sabab bo'ladigan narsa uni gapiradigan gapligi haqida ma'lum, ya'ni bir marhamat qilib shu gapni aytganlar. Ya'niki bugungi kundagi jamiyatimizdagi umuman insoniyatni ichidagi asosiy muammolardan biri bu til ofati ekanligiga dalolat qiladi. Hadisdan olinadigan yana bitta foyda vaqtni g'animat bilish. Kishi o'zi o'tkazayotgan vaqtini unumli narsalarga sarflashga intilishi lozimligi. Behuda narsalarga sarflamaslik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadis sharifda marhamat qilib aytadilarki, ni'matani mag'bunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ya'ni ikkita ne'mat bor. U borasida ko'pchilik aldanib qoladi. Salomatlik va bo'sh vaqtdir deganlar. E'tibor berib qarasak, haqiqatan ham kishi bu ne'matni his qilmaydi. Bo'sh vaqti borligini, salomatligi joyida ekanini his qilmaydi. Lekin afsuski, uni yo'qotganidan keyin buni nadomatini chekadi, lekin kech bo'ladi. Kishi salomatligini yo'qotganda qaniydi salomat bo'lsam, falon ishlarni qilardim deb nadomat chekadi, holbuki salomatligi endi unga izin bermaydi. Ana shu nuqtai nazardan musulmon kishi zukko, dono bo'lish kerak. Vaqtini faqat unumli narsalarga sarflashga intilishi kerak. Dunyosi va oxirati uchun manfaatli bo'lgan narsalarga, Robbini rozi qiladigan narsalarga, shariatga muvofiq keladigan narsalarga sarflashga doim intilishi lozim. Shu bilan birga albatta har bir musulmon bu berilgan ne'mat, ya'ni sihat, hozir eslab o'tib, albatta ne'matlar ko'p, eslab o'tilgan sihat va xususan vaqt ne'matini nimaga sarflanganligi haqida ertaga so'ralishini hech ham unutmasligi kerak. Har bir daqiqasini nimaga sarfladi? Uni yaxshilikka sarfladimi? Yo yomonlikka sarfladimi? Yo behuda o'tkazdimi? Albatta bundan so'raladi. Musulmon kishi buni o'zini yodida tutadigan bo'lsa, albatta qiladigan ishlari har bir yaxshilik, har bir Allohning roziligi uchun bo'lishi bu muhaqqaq narsalardan biridir. Tushundim. Hadisdan olinadigan yana bitta foyda hadisi matniga e'tibor qaratsak, min husni islamil mar'i dedilar. Kishini islomini go'zalligidandir dedilar. Xulosa qilib aytsak bo'ladiki, demak, kishini islomi go'zal ham bo'lmasligi mumkin ekan-da, aksincha bo'lishi ham mumkin ekan-da deydigan bo'lsak, demak, shaxsdan shaxsga, kishidan kishiga qarab uni dini, dindorligi, islomi go'zal yoki aksincha ham bo'lishi mumkinligi olinadi. Ya'ni shaxsdan shaxsga, kishidan kishiga qarab uni dindorligi o'zgaruvchan bo'lishi. Kimdir islomi go'zal bo'ladi, chunki u o'zida islom shariati talab qilgan xususiyatlarni jamlagan bo'ladi, deylik, sodiq bo'ladi, halim bo'ladi, sabrli bo'ladi. Shunga o'xshash juda ko'p xususiyatlarni o'zida jamlagan bo'ladi va biz uni islomini go'zal deb xulosa qilamiz.
yoxud buni aksi bo'lishi mumkin, yolg'onchi, va'dasiga vafo qilmaydigan, Alloh asrasin. Yoxud shunga o'xshash nima deydi? Kamchiliklari bo'lsa, uni islomini biz go'zal emas, uni aksi deb aytishimiz mumkin ekan. Demak, islom ham shaxsdan shaxsga, kishidan kishiga qarab uni islomi dindorligi o'zgaruvchan bo'ladi deb xulosa qilsak bo'ladi. Salomat bo'ling domlar. Endi bugungi o'rganayotgan hadisimizni hozirgi kundagi jamiyatimizdagi insonlar orasidagi ahamiyati haqida ham ozgina to'xtalsak, albatta mana bugungi kunda bir ish bilan mashg'ul bo'lmaslik, mana hadisda aynan zikri kelgan behuda ishlar bilan mashg'ul bo'lishlik holatlari ko'p. Albatta bu holatlarni kelajakdagi natijalari salbiy oqibatlarga olib borishligi mumkinligi ehtimolidan shu narsalarga hammamiz e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi. Ushbu hadis bevosita yoshlarimiz tarbiyasida ham o'ziga xos ahamiyat kasb etadi. Ota-onalar farzandlarini vaqtlarini unumli sarflashga o'rgatishlari, farzandlarini nazorat qilib, farzandlar vaqtlarini nimaga sarflashyapti, nima o'rganishyapti, nima bilan shug'ullanishyapti degan borada nazorat qilib turishlari maqsadga muvofiq bo'ladi ushbu hadisdan kelib chiqqan holatda. Bundan tashqari ushbu hadisning ijtimoiy ahamiyati ham juda yuksak. Qo'ni-qo'shnilik munosabatida yoki o'zaro bir do'st birodarlar munosabatlarida yoki ishda, hayotda juda ham ahamiyati katta. Deylik, biz xalqimiz orasida ulfatchilik degan tushunchalar bor. Ko'p haligi do'st birodarlar to'planamiz, o'tiramiz, yig'ilamiz, har xil mavzularni muhokama qilamiz. Imkon qadar mana shu majlislarimizda, mana shu uchrashuvlarimizda, o'tirishlarimizda ham aytayotgan gaplarimizni nazorat qilishimiz, bevosita dinimiz, dunyoyimiz uchun ular manfaatlimi, manfaatli emasmi, aytadigan gapimiz ertaga o'zimizni zararimizga bo'lib qolmaydimi degan narsani his qilishimiz lozim. Ya'ni behuda bo'lmagan narsani, bevosita dinimizga, dunyoyimizga manfaat keltiradigan narsani aytishga haris bo'lishimiz lozim. Rahmat domla, shu o'rinda agar joiz bo'lsa bir narsani eslatib o'tib ketmoqchi edim. Mana shu kishini o'zi uchun behuda bo'lgan narsalarni tark qilish borasidagi bir ta'bir joiz bo'lsa, tirik misollardan biri ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bo'lganlar. Albatta. U kishi hayotlari davomida albatta hamma oyat hadislarga amal qilish bilan birga shu islomning madori bo'lgan biz o'rganayotgan hadisga juda e'tibor berganlar. Umrlari davomida iloji boricha, toqatlari yetganicha behuda ish qilmaslik, vaqtni qadriga yetishlik. Undan tashqari hayotni tartibli ravishda, ya'ni har bir narsani o'zini haqqini vaqtida ado qilish u kishining manhajlari bo'lgan. Shu manhajni orqasidan hozir siz bilan biz guvoh bo'lib turgan natijalarga erishtirganlar. Alloh taolo bu o'rganayotgan hadisimizni, hamma o'rganayotgan hadislarimiz qatorida manfaatli bo'lishligini musulmonlarimiz, butun xalqimiz xususan yoshlarimiz uchun manfaatli bo'lishligini o'zi ta'minlasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Thank you.